Assalomu alaykum. Ukraina qarshi hujumda kerakli natijaga erisha olmadi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy yozgi qarshi hujum paytida mamlakat qurolli kuchlari kutilgan muvaffaqiyatlarga erishilmaganini aytdi. Biz tezroq natijaga erishmoqchi edik, ammo voqealar rivoji biz o'ylagandek rivojlanmadi degan Zelenskiy. Shuningdek, prezident Ukraina qurolli kuchlari dunyoning ikkinchi armiyasi bilan kurashayotganini, shunga qaramasdan chekinmayotganini qo'shimcha qilgan. Qarang, biz chekinmayapmiz. Bundan xursandman. Biz dunyodagi ikkinchi armiya bilan jang qilyapmiz. Bizga so'ragan barcha qurollarni berishmadi, lekin bundan shikoyat ham qilmoqchi emas. Bu o'smay qo'yganlarga mana bunaqangi Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynida ichasizlar 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 santimetrgacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr, undan yuqorisida 5-6 santimetrgacha garantiyasi bor. Narichida bor, zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Deydi prezident. Uning so'zlariga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlariga qo'yilgan cheklovlar tezkor hujumga imkon bermaydi. Birinchidan, o'ylangan muvaffaqiyatga erishish uchun kuch yetarli emas. Biz imkonimiz boricha kurashyapmiz degan Zelenskiy. Shuningdek, u Isroil-Falastin mojarosi Ukrainaga yordam yetkazib berilishiga ta'sir qilganini ham yashirmagan. Uning aytishicha, hozirda Ukrainaning ustuvor yo'nalishi o'z qurollarini ishlab chiqarish bo'lishi kerak. Bundan tashqari Zelenskiy nima uchun g'arb kreditlari va shartnomalarini olishni xohlashini tushuntirgan. Bu chiqish yo'li. Bizga bu imkoniyatlarni bering va biz qurol ishlab chiqaruvchi zavodlar quramiz. Qanday kuch va vaqt kerak bo'lmasin, biz buni juda tez amalga oshiramiz, deb ta'kidlagan Ukraina rahbari. Uning fikricha, Rossiyani harbiy jihatdan o'zini o'zi ta'minlaydigan Ukrainadan boshqa hech narsa qo'rqitmaydi.